Assalomu alaykum aziz do'stlar. Men ushbu qisqacha video roligimda sizlarga internetda sarmoyasiz o'yin o'ynab Ethereum kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan ajoyib dastur haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Biz ushbu dastur orqali Ethereum kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi va o'sha kriptovalyutani rublga yoki dollarga almashtirib özümüzge gerekli kaşaloglarga çıxarıp alışımız mümkün. Bu kriptovalyutanı qanaq qıp işleyimiz. Qaysı oyun orqali işleyimiz. Hazır men sizlarga mana shu haqda qısqacagina ma'lumot berib o'taman. Ushbu dasturga telefonunga yüklab olgandan keyin dasturga tashrif buyuramız. Ushbu dastur manzili video ostida bo'ladi. Mana dasturga ham tashrif buyurdik. Bu yerda qanaq qilib biz Ethereum kriptovalyutasini ishlaymiz. Biz bu yerda pointlarni ishlaymiz va pointlarni pul chiqarishga qo'yganimizda bizning kashalogimizga Ethereum bo'lib tushib keladi. Sizlarga bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu yerda albatta CoinBase kashalogiga chiqarish kerak. Sizning elektron pochtangiz CoinBase kashalogiga ulangan bo'lishi shart. Bu albatta pul chiqarish uchun kerak bo'ladi. Qanaq qilib endi bu yerda pul ishlaymiz? Mana sizlarga qisqacha ko'rsatib o'taman. Pointlar bizga yig'ilib bormoqda. Xuddi shu mana shu holatda bu yerda pointlarni ishlaymiz. Bir xil bo'lgan kriptovalyutalarni ustiga bosamiz va bizga mana pointlar yig'ilib, sekin-sekin pointlar yig'ilmoqda. Endi pul chiqarish uchun wallet bo'limiga kiramiz. Mana, hozir menda 31311 point yig'ilgan. Buni chiqarib olish uchun claim tugmasini bosamiz. Yes. Okay. Endi CoinBase kashalogiga tashrif buyurib ko'ramiz hozir. Pul ko'p kuttirmaydi. Uzoq bilan 5 minut, 10 minutga ichida tushib keladi. Mana mening CoinBase kashalogim. Mana uje tushib keldi. Mana hozirgina chiqargan. Mana bugungi chislolar bilan turibdi. 33132 Ether Satoshi CoinBase kashalogimizga tushib keldi. Ushbu telefon dasturi 100% to'laydi. Barchangizga tavsiya etib qolaman. Videomiz yoqqan bo'lsa albatta like bosing, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizda qanaqa internet sohasida sarmoyasiz pul ishlashga oid yangi videolar chiqsa, siz ham o'sha videolardan bahramand bo'lasiz. Buning uchun albatta obuna bo'lib va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat.